Iltimos bilan chiqdim oldingizga. Ha, iltimos, sizga siqilamanda, ha. Qudalarim Yangi yildan oldin bizga kelishgan. Bu Damas jonivorni g'irra tashlab keling. Men tashlab qo'yaman qudangizni. Ha, endi yaxshi qiling. O'zingizni mashina surib yo'q, ana. Endi gaz quyib kelayotdim. Ha, gazim tugab qolmasin. Yaxshi qiling, qo'shni. Qo'shni, men Damazda benzinda yuribman. Ana shu gazni quyolganim yo'q, o'zingiz tashlab kelavering. To'g'risini aytsam, qo'shni, o'zim tashlab qo'yardim. Mahallasi loyda. Tashlab qo'ying. Qo'shni, ana shu loyda sudrab uraman qudangizni mahallasida, eshitdingizmi? Men ham mashinada boraman, ana shu loyga kiraman, 3000 man, 3000 man, meni mashinam ham yuradi. Qo'shni, asabiylashmang. Temir ekan u. Sizniki alyuminmi? Qudam hurmati yo'qmi? Hurmat? Ey, qudangiz boru bir devor qo'shnisiga qo'shib uraman. Nima deyapsiz? Sizni hurmatingiz yo'q, qudangizni hurmati bo'ladimi? Qudangizni hurmati bo'ladimi? Qo'shni, lashuchlaringizni yig'ishtirib tezda uydan chiqib keting. G'ulam traktor ikkovimizni ham uraman deyapti. Shaytonga hay bering. O'zi bu ojiza bo'lsa. Yo'q, qo'shni, qudangiz cho'laqmi? Quda atiq, tez tez yemaysizmi unab turgan paytda? Quda mahallasi loyda, ballonlarim ham kalab ketgan. O'zi tashlab qo'ying, keling. Bitta ballon olib bersammikin mashina ichiga? Jon deb qo'yaman, qo'shni jonim. Bitta tog'a desangiz olib beraman. Tog'a jonim. Burda yo'q, dada ham do'radi. Yuring, mehmonlar. Qo'shni. Qayerga meni? O'rni yo'q, qo'shni. O'zimizni marhamatimizni Sestroporasidagi shina markazi 001 ga olib keldim. Yuring bu yoqqa. Qo'shni, sizni hayotda bahonalaringiz ko'p-ku. Bu yerda ballonda assortimentlari ko'p. Yangi ballon deysizmi, eski ballon deysizmi, 12 размер deysizmi, 24 размер deysizmi? Ballonni ota-onasi yetimlar mana shu yerda. Akancha qo'shni, siz mahalladagi eng past odamsiz-u. Bu yer marhamatdagi eng past narxda ballon sotadigan joy, ha? Bor. Sizni qing'ir qiyshiq yuradigan odatlaringiz bor-u. Bu yerda qing'ir qiyshiq ballonlar to'g'irlashib beradi. Развал схождения lar xizmatlari ham bor. Qo'shni, bu yoshligingizdagi dumalab o'ynaydigan ballonlar emas. Bari original ballonlar. Farosatingiz yaxshi, iltimos qiling, almashtirib berishadi bu yerda. Sal yo'lda qilib berasanmi, arzonroq qilib berasanmi? Arzon qilib berasanmi? Jarang qo'shni, nima deb urmiyalab? O'zi bu yerda ballon arzon. Qara bolam, meni nomimdan kelsa borib, ballonlar arzon qilib berishga eshitdingmi? Bilaman, assortimenting ko'p. Ha, tushunganda ballon ham olib berdim. Qudangizni tashlab qo'ying. Qo'shni, ballonlarim yangi-yu, loy mahallaga kirim kelmayapti. O'zi tashlab qo'ying, g'irada. Ey, mana uni qudasi ma kelginda. Bo'p, tashlab qo'yaman, chiqsin, chiq, chiq. Bolalarim, men hozir kelaman uyda olib turish. Kim u? Dadam deyapti bu. Mana turingchi. Bir xil. Nima, mana unga o'xshashasam senlar meni bolalarim bo'lib turib. Qudangiz qayerda o'zi? Men hozir kelaman. Mana uyni ham bir o'xshashmay o'lgan. Anor anor biya bi bolinam shabnam guli.